Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida Paulo Costa Hamza Chimaev hali ham undan qochayotgani haqida gapirib berdi. UFC prezidenti Dana White u UFC'dan ketsa nima bo'lishi haqida gapirib berdi. UFC'ning top va yengil vazni Belal Muhammad uni burchagida Habib bo'lishi haqida gapirdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Video tarqalish uchun bitta dahshat like bosing, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'ling. Men bo'lsa boshladim. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda top va janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. UFC'ning top va o'rta vazni Paulo Costa yana Hamza Chimaevga tirashda qilishni davom etmoqda. Chimaev hali ham men bilan jangdan qochmoqda. O'ylaymanki, u qo'rqmoqda va men bilan hech qachon jang qilmaydi. U mendan qo'ldan kelgancha qochishga harakat qiladi. Men hayratda emasman, chunki u qo'rqoq. Men uni kepkasini o'g'irladim, uni uyqusini oldim va asosiy jangini ham olib qo'ydim. Balki men Robert Whittaker bilan jang qilaman. Ko'raman, kim kengisi bo'ladi. Raqib sifatida Whittakerni ko'rish juda ham zo'r bo'lardi. Bu yaxshi jang bo'lardi, deb aytib o'tdi Paulo Costa. Ha do'stlar, menimcha bu jang haqida juda ham ko'p gaplashdi va Hamza Chimaev bitta qarorga kelmagan bo'lsa kerak. Nimadir yangi xabarlar bo'lsa chiqaraman do'stlar. Shu sababdan yangi bo'lsa kanalimizda qolinglar. Oxirgi xabarlarni shu yerdan topasiz. UFC'ning top va yengil vazni Belal Muhammad bo'lsa 23 oktyabrda UFC Abu Dhabida Shon Brediga qarshi jang qiladi va uni burchagida shaxsan Habib bo'lishi haqida xabar berdi. Uning gaplari: "Bizda Habib bo'ladi va 3-chi burchak o'rnini egallaydi. To'g'risini aytsam, bu juda ham zo'r. Juda ham zo'r bo'ladi. Biz Islom bilan ko'p kurashamiz. Men uni kuchini his qilaman. Shu sababdan ayta olamanki, u bilan bitta zalda bo'lganmiz va bu narsani o'zi ham o'zgacha. Chunki Habib hammani yerga o'tkazadi va u nima noto'g'ri qilganini aytadi. Aynan shu orqali hamma jangchilar o'zining xatosini tushunadi va nimaga e'tibor berish kerakligini qaraydi. Ular qanday ish qilishlarini ko'rish juda ham zo'r. Ya'ni ular nima durust ishlaydilar va endi zo'r bo'lishni boshlaydilar. Endilikda bu bolalarni tushunmoqdaman, deb aytib o'tdi Belal Muhammad. Bu paytda bo'lsa UFC prezidenti Dana White o'zi ketgandan keyin nima bo'lishi haqida gapirib berdi. Agar men ketsam, UFC'da juda ham zo'r jamoa qoladi. Yer yuzida bu juda ham ko'p yillar davomida bo'ladigan biznesni qurganimdan xursandman. Albatta, men ketsam UFC boshqacha bo'ladi. Ammo men ketganimdan keyin va o'limimdan keyin bu kompaniya juda ham ko'p yashaydi. Bu hech qayerga ketmaydi. Men ham hech qayerga ketmoqchi emas. Afsuski, sizlar uchun bolalar, men ishlashni davom etmoqdaman. Qandaydir payt juda ham qiyin bo'lgandi. Akuki Fertitular ketmoqchi edilar. O'shanda hamma kompaniyani sotib olmoqchi edi. Butun dunyodan takliflar bo'lgan. Ular mani o'shanda o'tkazib etganlar, biz kompaniya sotishga tayyormiz va ketmoqchimiz dedilar. Ammo sen ham ketsang, bu kompaniyani hech kim olmaydi deyishgandi, deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana White. Haqiqatan ham do'stlar, ba'zi bir jangchilardan Dana White mashhur, shu sababdan UFC'ning Danas tasvir qilish juda ham qiyin bo'ladi. Ammo do'stlar, bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Dana White UFC'dan ketsa nima bo'ladi? Aynan shu xabarga ham hammalaringiz fikringizni o'qiyman. Do'stlar, bu videoda aytmoqchi bo'lgan xabarlar shular edi. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, kanalimizga obuna bo'linglar.